O'ynash bilan xotinni farqi nimada? Hozir man sizga yettita farqini sanab beraman, diqqat bilan eshitib turing. Birinchisi, restoranga kirganda o'ynash hamma narsani tashlab ketadi, xotin o'zi bilan saboy qilib olib ketadi. Ikkinchisi, xotin bola chaqa, qaynona, qaynota bilan o'ralashadi. Eri kelganda, "Ha, dadasi, ovqatingizni suzib qo'yganman", deydi, kirib ketadi. O'ynash faqatgina sizni eringiz kelishi uchun tayyorlanadi. Uchinchi farqi, o'ynash eringizni maqtaydi: "Jonim, unaqa bunaqa siz qilib berasiz a, siz zo'rsiz a, va shuni qilib berdingiz", deydi. Eringiz anchadan beri sizdan eshitmagan gaplarni undan eshitib, o'zini erkak his qiladi, o'ziga ishonchi ortadi, "Man shunaqa zo'r ekanman", deydi. Nechinchisiga keldim? Keyin o'ynashda xonasida bolalar o'ralashmaydi, narsa sochmaydi, o'yinchoqlarni yerga otmaydi, atirlarni sepib, pinuarlar kiyib, o'ynash faqat eringizni kutadi. Siz ovqat qilasiz, o'sha kiyimni yechmaysiz, chunki bolalardan ortmaysiz, qaynona bu yoqda shang'illaydi. Eringiz ishdan kelganda siz dardingizni aytasiz, qo'shnini g'iybat qilasiz, bolalaringizni urishing deysiz, uyda nima kamligini aytasiz, yetmayotganini gapirasiz. O'ynash bo'lsam eringizni maqtaydi, "Siz zo'rsiz", deydi, uni eshitadi o'tirib, o'zi xayoli boshqa joyda bo'lsa ham, eringizni eshitib o'tiradi. Qaranglar, man sizlarga shuncha sirlarni aytdim. Eringlar boshqasiga ketib qolmasligini, har doim umringlarni oxirigacha baxtli hayot kechirishni, ham ma'shuqa, ham xotini, sevgilisi bitta siz bo'lishni xohlaysizmi?